Assalomu alaykum, hurmatli pompaloqlarim, Duxtari Parini pompaloq klientlari, o'zini пампушка qizlari. Mana endi ko'ylakka yaxshilab bitta e'tibor berib qo'ying. Bugungi обзор im sizlar uchun скромный, аккуратный, tushunarli qilib обзор qilib beraman. Ustimdagi ko'ylak turadi турецкий штампель. Вообще zo'r. Ikki qo'sha teli, bir, ikki, uch qo'sha teli ekan. Rosa chiroyli. Yonlarida cho'nchaklari bor. Ha, mana bu метражный emas. Qo'lda birma-bir ручной работа qilib qo'lda mehr bergan. Размер lari eng kichkinasi 40 dan boshlanadi. 40 dan 50 gacha размер. Bu degani 60 ga ham to'g'ri keladigan размер lar bor. Вообще посадка si четкий, materialiga gap bo'lishi mumkin emas. Buni коричневый si, qorasi. Hozir menda vitrinada qorasi qolmabdi. Qora bilan коричневый и зеленый ranglardan bor. Agar sizlarga ko'ylagim yoqqan bo'lsa, доставка xizmatlarimiz 12 viloyatga bor. Faqat Telegramdan yozasizlar. Telegram nomerlarini tashlab ketaman. Pastga kirsanglar, Telegram nomerim bor. "Alo, Duxtar Pari, shundan доставка qildirib bering" desanglar, 25-30 ming so'mga Buxoromi, Samarqandmi, Qashqadaryomi, любой joyga 25 ming so'mga yetib boradi. Sizlarni rosa ham yaxshi ko'raman. Eng главный si 60-62 ga bemalol to'kilib turadigan штампель ko'ylagimizni hozir sezoni kelganda maza qilib kiyib olish tavsiya qilaman. Chunki bu dushman kushak ko'ylak bo'lib, buni kiyganingizdan keyin o'z o'zidan sizga dushman bo'lgan o'ng tarafingizdagi, chap tarafingizdagi o'zlaridan farishtani yasab olgan shaytonvachchalar albatta insult bo'ladi. Insult kasalligiga chalinadigan ko'ylagimizni sizlarga tavsiya qilaman. Duxtari Pari har doimgidek eng yaxshisi va eng zo'ri bilan. Orada ozgina gap qistirib ketmasam, kasal bo'laman.